Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Qayerga ketyapsiz, xola? Ha, men bozorga ketyapman. Ha, sizga bitta savol bor edi. Xo'sh, Qanaqa telefon tutasiz? Telefon bunyod bo'lganda birinchi chiqqan telefon Nokia, Nokia. Ha, Shunday. afsus. Ha? Agar iPhone deganingizda sizga mana shu tarvuzni bergan bo'lardim. Ha, maylimi, men boshqatdan kelsam? Boshqatdan? Ha. Ha, bo'pti, xuddi bilmaganday kelasiz. Bilmaganday. Xo'p. Yaxshi. Bo'lmasam boshqatdan olamiz. Xo'pmi, Shunday, yigitlar? shunday. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qandaysiz, esanmisiz? Xola, qayerga ketyapsiz? Men, ha, привет, Roma. Men bozorga ketyapman. Ha, bozorgami? Aha. Ha, sizga bitta savol bor. Xo'sh. Qanaqa telefon tutasiz? Menmi? iPhone Pro Max 18. Ha, boya Nokia dedingiz-ku. Bu Nokia'ni alo, aloga ishlataman. Ha. Ha, buni Instagramda video olish uchun ishlataman. Ha. Ha, tushundingmi? Olib ketamizni. Ha? Xo'p. To'xtang, to'xtang, xola. Ha, siz bozorga ketyapsiz-ku. Bozorga o'zi tarvuz uchun ketayotgan edim. Ha. Ha. Muncha og'ir ushar tarvuzingni. Og'ir ekan. Xo'p. Xo'p. Stop. Oldimga tush, uyimgacha olib borib berasan. Ha, uyingizgacha? Ha, shu ko'chaning oxirida meni uyim. Ha, xo'p. Har yog'im.